Mamlakatimizda tadbirkorlar faoliyati qo'llab-quvvatlanib, ularning har tomonlama samarali faoliyat yuritish uchun muhim sharoitlar yaratib berilmoqda. Yangidan yangi tadbirkorlik subyektlari tashkil etilmoqda. Natijada 2022 yilda 15 mingdan ortiq yangi sanoat korxonalari tashkil etildi. 2022 yilda mahallalarda 270 mingta loyiha uchun 8 trillion so'm miqdorida imtiyozli kreditlar ajratildi. Poytaxtimizning Mirobod tumani misolida oladigan bo'lsak, bugungi kunga kelib tumanda yuridik shaxslar 3047 nafarni tashkil etmoqda. Yakka tartibdagi tadbirkorlar 1227ta. Shundan korxona va tashkilotlar faoliyati asosan xizmat ko'rsatish sohasiga ixtisoslashgan bo'lib, 1532tadan iborat. Yakka tartibdagi tadbirkorlar faoliyati asosan chakana savdo sohasida. Ulari jami 532ta. O'tgan yili Mirobod tumanida 962ta yangi korxona ro'yxatdan o'tkazildi. Yakka tartibdagi tadbirkorlar esa 354tani tashkil etdi. Tumanning 110 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida tashkil etilgan prokuror va tadbirkorlar uchrashuvida iqtisodiyot rivojiga munosib hissa qo'shayotgan tadbirkorlar, ularning bugungi muammolari o'rtaga tashlandi. Shahar soliq boshqarmasi hamkorligidagi yuzma-yuz muloqotlarda ularning qulay yechimlariga e'tibor qaratildi. Hozir kunda tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha, ya'ni tumanda investitsiya muhitini rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Mana ko'rib turganingizdek, mana bugungi uchrashuv ham asosiy o'sha tadbirkorlarni qiynayotgan, investorlarni qiynayotgan, eksportyor korxonalarni qiynayotgan masalalarga bag'ishlandi. Prokuror va tadbirkorlar uchrashuvida Mirobod tumanidagi eksportyor korxonalar ham kelib o'z muammolarini aytdi. Asosan ularda qiynayotgan o'sha gaz muammosi, elektr energiya bo'yicha muammolari atroflicha o'rganilib, kerakli ko'rsatmalar va amaliy yordamlar ko'rsatildi. Bu uchrashuvda tadbirkorlar o'ziga kerakli bo'lgan muammolarni yechimlari bo'yicha natijalarga erishdi. Alohida ta'kidlash lozimki, o'tgan yili respublikamiz hududlarida korxonalar 85 mingtaga ko'payib, ularning soni 550 mingtaga yetdi. Natijada tadbirkorlik, sanoat, qishloq xo'jaligi, xizmat ko'rsatish kabi sohalarda 2 million aholining doimiy bandligi ta'minlandi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili daromad solig'i to'layotgan rasmiy band bo'lganlar soni 400 mingtadan oshdi. Ularning soni 5 million 100 mingtaga yetdi. Mahallalardagi 35 mingta mikroloyiha doirasida 175 ming nafar aholi o'zi yashaydigan mahallada daromad topishga ega bo'ldi. 4 milliondan ziyod aholi mavsumiy mehnat orqali daromadli bo'ldi. Yo'lovchi tashish, duradgorlik, kulolchilik, uyda sut mahsulotlari tayyorlash kabi 79ta faoliyat turi bo'yicha o'zini o'zi band qilish imkoniyati yaratilgani natijasida 914 ming nafar fuqaro ro'yxatdan o'tib, ularning soni 2 milliontaga yaqinlashdi. Bugungi Toshkent shahar prokurori va tadbirkorlarning uchrashuvi Mirobod tumanida bo'lib o'tdi. Mazkur uchrashuvimizda Mirobod tumanida faoliyat yuritayotgan 30 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari qatnashib, ular o'zlarini qiynab kelayotgan muammolar bilan ishtirok etdilar. Mazkur muammolarning 10tasi joyida bartaraf etilgan bo'lsa, qolganlari ijroga qaratilib, mas'ul idoralar bilan hamkorlikda ijobiy hal etishning barcha choralari ko'riladi. Bugungi murojaatlarni tahlil qiladigan bo'lsak, Mirobod tumani asosan poytaxtning markazida joylashgan tuman bo'lganligi uchun asosan xizmat ko'rsatishga doir tadbirkorlar muammolari bilan ishtirok etishdi. Shu bilan birga tadbirkorlar aylanma mablag'iga kredit olishda amaliy yordam so'rashdi. Kommunikatsiya tarmoqlariga ulanishga amaliy yordamlar so'raldi. Prokuror va yoshlar uchrashuvidan ko'zlangan maqsad tadbirkorlarning ishini yanada osonlashtirish, soddalashtirish, faoliyatining natijadorligini ta'minlashga ko'maklashishdan iborat. Iqtisodiyotning oldinga yurishiga hissa qo'shish maqsad qilingan. Mirobod tumani poytaxtimizning aynan markazida joylashganligi sababli ham ko'proq xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha investitsiya muhiti yaxshi yo'lga qo'yilgan. Investitsiya loyihalarimiz xizmat ko'rsatish, ya'ni mehmonxonalar, turar joy sohalari, bundan tashqari biznes markazlari tashkil qilish loyihalari amalga oshirilmoqda. 2022 yilda tuman investitsiya dasturiga kiritilgan loyihalarimizdan jami 45tasi ishga tushirilib, 1729ta yangi ish o'rinlari yaratildi loyihalar doirasida. Hozirda 2023 yilda ham 47ta investitsiya loyihalarini shakllantirib olganmiz. Har bittasi manzilli shakllantirilgan, har bittasi bilan ularni muammolari, takliflari bo'yicha muntazam ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Tadbirkorlar soni ortmoqda. Asosan o'sha
ko'proq bizda qo'shma hamkorlikdagi korxonalar ham, mahalliy korxonalar soni ham ortmoqda. Mazkur tadbir doirasida Mirobod tumanidagi 110-chi sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi unda olib borilayotgan o'quv jarayonlarining sifati ko'zdan kechirildi. Bugungi kunda Mirziyo maskanida 4340 nafar o'quvchi ta'lim olmoqda. 175 nafar o'qituvchilar saboq berishmoqda. Ilm dargohi 2019-2020 yillarda homiylik asosida to'liq rekonstruksiya qilingan. Zamonaviy axborot texnologiyalari bilan jihozlandi. Bugungi kunda maktabda barcha sinfxonalar eng oxirgi axborot texnologiyalari asosida ta'minlangan. Ayniqsa fizika, kimyo, biologiya xonalari to'liq laboratoriya jihozlari va ko'rgazmali qurollarga ega bo'ldi. Katta va kichik sport zallari, maydonlari, kutubxona, oshxona zamonaviy dizayn asosida qayta ta'mirlandi. Maktab hududida bo'lgan sobiq 2-chi sonli bolalar va o'smirlar suzish maktabi tasarrufga olinib, jahon standartlariga mos suzish havzasiga aylantirildi. Yangi g'oya va takliflar asosida arxitektura namunasi bo'lgan planetariya yoshlarni vatanparvarlik ruhida ularni zamonaviy milliy armiyamizga munosib mart jasur farzandlar qilib tarbiyalash maqsadida merganlik xonasi yangitdan tashkil qilindi. Hozirgi kunda mana ajoyib uchrashuv bo'ldi. Prokuror va tadbirkorlar bilan uchrashib, ya'ni kredit olish masalasi ko'proq. 2 kun oldin biz ariza bilan murojaat qilgan edik bankka. Mana bugun ertadan asos masala hal bo'ladi. Men bundan xursandman. Bundan keyin faoliyatni yana rivojlantiramiz degan maqsaddaman. Rejalarimiz kelajakda ko'proq talabalarni o'z vaqtida yaxshi yangi darsliklar bilan, o'quv darslarini ta'minlash. Talabalarda ham qanaqangdir kelajakdagi kitoblari bo'lsa, ularda qiyinchiliklari bo'lsa, biz yordam qilishga doim tayyormiz. Mana kreditni bugun olamiz, 10 kishi ish bilan ta'minlanadi. Prokuror va tadbirkorlar uchrashuvi rejaga asosan poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham tashkil etilishi belgilangan. Bu orqali joylarda biznes muhitini yaxshilash, iqtisodiy rivojlanishga to'siq bo'ladigan muammolar bartaraf etiladi.